профессор Кочкарбай. Ассалому алейкум, билимга чанқоқ, доно, ақлли Регистон каналини кузатиб бораётган азиз мухлисларим. Ҳаммангиз соҳ-саломатгина юрибсизларми? Men ham yaxshiman. Bo'sh vaqtlarimni yanada ko'plab qiziqarli narsalarni o'rganish bilan o'tkazyapman. Shulardan ba'zi birlarini siz azizlarga ko'rsatmoqchiman. Hozir men sizlarga ko'rinmas siyoh yordamida yashirin xat tayyorlash sirini o'rgataman. Buning uchun menga qani bizga kerakli bo'ladigan narsalar uchun menga yordamchim ko'maklashadi. Bizga kerakli bo'ladigan narsalar. Bir dona limon, keskich, idish, paxtali tayoqcha, sham va qog'oz kerak bo'ladi. Demak, ishni limonni ikkiga bo'lishdan boshlaymiz. Idishga limon suvini siqib olamiz. Paxtali tayoqchani limon suviga botirib olib, qog'ozga xat yoza boshlaymiz. Qog'ozdagi yozuvlar qurigach, uni buklab kerakli do'stimizga yuboramiz. A buni qanday o'qish mumkin deysizmi? Hamma sir bu yerda. Bizning yozgan sirli xatimizni o'qish uchun bizga oddiygina yonib turgan sham kerak bo'ladi. Ha, ishonavering, sham. Xatni sham ustida bir oz vaqt ushlab turishimiz bilan yozuvlar mana shunday qilib o'z-o'zidan ko'rina boshlaydi. Ana qoyil. Xo'sh, bu jarayon qanday sodir bo'ldi? Limon tarkibidagi shaffof rangli kislota issiqlik ta'sirida reaksiyaga kirishdi va sariq rangga aylandi qo'ydi. Natijada qog'oz ustida sariq rangli yozuvlar bir pasda ko'rindi qo'ydi. Azizlarim, bu hal hammasi emas. Navbatdagi ixtiro uy sharoitida plastilin yasash deb ataladi. Buning uchun bizga 1 stakan un, 1/2 stakan tuz, 1/2 stakan suv, rangli bo'yoq, idish va qoshiq kerak bo'ladi. Ishni un va tuzni yaxshilab aralashtirishdan boshlaymiz. Keyin ushbu aralashmaga suv qo'shamiz. Qoshiq yordamida aralashtirib, rangli bo'yoqdan solamiz. Masalliqlarni yaxshilab qo'lda mana bunday qilib ham aralashtirsa bo'ladi. Mana tayyor bo'ldi plastilin. Ushbu plastilin yordamida istalgan narsalarni va eng sevimli bo'lgan narsalaringizni yasab, eng yaxshi ko'rgan do'stingizga sovg'a qilishingiz mumkin. Azizlarim, mana ko'rinmas siyoh va plastilin yasashni ham bilib oldingiz. Sizlardan o'rinli taklif va mulohazalar kutib qolamiz. Registon kanaliga obuna bo'lishni unutmang. Salomat bo'ling ey deb qoluvchi professor Qo'chqor voy. Professor Qo'chqor voy.